aloqa chiqarasizlar, mollar turishlari, sifatlari, ko'rsatuvlar boshqacha. Telefon qilasiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulloh Shovingudan sotiladigan shved paroda sigirlarimiz bor. 5 ta shved paroda sigirlarimiz, ularning ahvolini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Kuchlilaridan deganlarga 2 ta bunaqa o'ta ham polvonlardan, keyin 5 alasi ham bir-biridan chiroyli shved. Bugun hafta kuniga, chorshanba sanamiz 19 iyun 2024 yil, manzilimiz Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani. Shvedlar makonidan xolasa olaman deganlarga shvedlar dedi. Nimaqasidan keldik, xolasa arzon qilib olaman deganlarga yaxshi variantdagi shved, xolasa go'zal sigirlar. Ma'lumotlarni qilib, xolasa hammasini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Oxirigacha kuzatib borasizlar. Qirg'izistondan kelganidan ham bor ekan, bedo ikkita, keyin mesni o'zimiz savayskilari ham bor. Kuchlardan olaman deganlar, mana polvonlari bor ekan. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz aka? Tanjans. Rahmat aka, tanjans sog'. Rahmat, Allohga shukr. Boshlar deymiz, ha? Boshlaymiz. Shundan boshlaymizmi? Birinchidan boshlaydi. Shuni mana shu tomondan 1 2 deb talavrasizlar. Boshni nomerni aytinglar aka. Telefon nomer. Telefon nomerimiz 99-lik. 790 1512. Ha, yuselimiz bor. Aha. 94-lik, ikkinchi nomer. 679. 1820. Telegram WhatsApp'da kelasizlar ham bor. Nima 99-ligimizda birinchi nomerda bor. Birinchi nomerda telefon qilsangiz ham, Telegram, WhatsAppdan yozsangiz ham javob beradi. Ikkinchi nomerga, birinchi nomerga tusha olmaganlarga telefon qilaverasizlar 2 ga. Birinchi bo'lib shundan boshlardik, bo'lsa bolasini ko'p tursizlar, bolasi ham yangi chiroqligidan deganlarga bolasi ham chiroqlig'i beribdi, xunajmi? Bolasi urug' xunajmi. Necha kunlik bo'ldi? Bolasi 11 kunlik bo'ldi. 11 kunlik. 11 kunlik. 11 kunlik. Ikkinchi bo'lmi, uchinchi bolasi? Uchinchi bolasi buniki. Uchinchi bolasi? Uchinchi bolasi. Uchinchi bolasi, lekin bo'ylari ham, ikkalasi ham yonma-yon turibdi. Eng qizig'i ikkalasi ham bitta joydan chiqqan ekan. Kattaligi ham katta ikkalasi, sifatlari ham kuchli. Ikkala mollar 1.45 atrofida chiqadigan mollar, katta yirik mollar. 8-inchi kurilarni endi chiqaryapti. Endi chiqaryapti 8 kurilarni. 8-inchi kurilarni endi chiqaryapti. O'zim rasmga olib nima qilib tashab beraveraman. So'raganlarga? So'raganlarga. So'raganlariga 8-inchi kurilarni endi chiqaryapti mana. Tishini tashab beraveradi. Bolasi mana chiroqlik xunajin. O'zi ko'rinishi o'ta ham baquvvat, sifati zo'r, tutalari ham mana ko'rib turibsizlar chiroqli. Qirovi ham sog'. Sog' yaxshi. 15 litr sutga behijolat sinashga beriladi. 15 ta beriladimi? 15 litr sutga. Kundan kunga ko'payapti. Endi bolasi yangi ekanda, hali? Bolasi yangi, ishiqlari tugadi, kundan kunga ko'payapti suti. 15 ta hozirgi kunda berayotgan bo'lsa, xudo xolasa bir yaxshi baqamanda yonam qo'lish qilib 20 ta ham chiqishi mumkinmi? Xudo xolam nasib qilsa, chiqadi. Nima qilsa 20 litr bemalol bera olsa kerak. Mol kuchli ekan. Polvonlarga o'ta ham yaxshi baqilgan. Kuragi 8-inchilarda endi chiqaryapti. Yurishtirishni ham ko'ramiz. Ozmoq sog'lom beramiz. Taqirga. Sog'lishlarini ko'ramiz. Molning sifati zo'r, polvonligi polvon. Nuqsoni yo'q ha molda? Nuqsoni yo'q. Yemoq, ichmoq, yuvoshliklari hamma yo'g'i behijolat. Joyda. Puli necha pul bunisini endi birinchisini? Xudo xolam nasib qilsa, buni pulida yo'lida qilib sizga yaqinroq qilib. 1 million deymiz, ichib-icha kami bor. 27 million. 27 million. Dastavkalar vodiy bo'lib, ha? Vodiy bo'lib dastavkalarni qilib beramiz. O'zbekiston bo'lib kelishingiz qabul qilinadi. Vodiy bo'ylab dastavkalarini xohlasa narxlar ichida qabul qilinadi. O'zbekiston bo'ylab olaman deganga kelishilgan holda bittaga ham, agarda ko'proq olaman deganga ham xohlasa kelishiladi. Iloji bor qilib berishdi. Keyin doim xohlasa shunaqa sigirlar akamizda doim bo'ladi. Endi keyinroq ko'rayotganlarga mana birinchi ko'rayotganlar o'zi naq bo'lsa kerak. Xohlasa telefon qilsalaring, kelaman desalaring, lakasi tashab beraveradi. Lakasi tashab beraveradi. Doim shunaqa shvedlar bo'ladi. Katta, kichik, ro'zorbob, fermabob deysizlarmi? Nechta bo'lsa, xohlasa jo'natib olaveradi. Iloji bor. Bemalol telefonlashaverasizlar. 15 litr sutga yondagi bolasi uchinchisi kuragi 8 kura endi bo'lyapti degan yurishtirishlarni ko'ramiz. Hozir bu rasa nima desa bo'ladi? Endi qo'shilayotgan bo'lsa kerak suti. Bu mol yirilik o'ta ham yirik, yo'g'on. Sifatli. Ertaga hammasi 8 da sag'ilgan. Ha, ha. Zohidjon. Hozir soatimiz nechchi? 3:30 bo'lyapti. 3 da endi o'tdi-da. Ha, 3 da endi o'tgan bo'lsa, mana ertaga hammasi sag'ilgan. Aha. Hozir bir mahalga suti ham emas. Bir mahalgisi emas ekanda. Ertalab rostakamni sog'ib olingan-da, xohlab. Soat 8 da bitta qo'ymay hamma molim sag'ilgan. Sog'ilgan. O'sha hozir soat 3 dan endi o'tdi. Bir sog'ishga yana kamida 3 soat yoki 4 soat vaqtda. 4 soat bor. Shunda oldin sog'ib olamiz. Mashta. 3 soat soqqinga vaqt kedir. Xohlasa mana ko'p tursizlarmi? Yarim, bir yarim, yarim mahaldan chiqib o'tgan desa ham bo'laveradi. Idishlarni ko'p tursizlar, shuning hisobiga dimlanmagan umuman ertalab soqib olingan xohlab deyapti. Aloqa chiqarasizlar.
27. 600 kilodan kam kelmasa kerak. Haqiqatda. Ha. Vesini ham taxmin qilganimizda shu 600 da atrofida desak bo'lar edi. Endi taxmin qilinib katta mol 27 mi 25 desak bo'ladimi? Yo'q, 25 ga dicha hisob chiqmay qoladi. 26 dicha. 27 rasa zo'rmi? Yaxshi aytdingiz, yaqin aytdingizmi? 27 yaqin aytdim. Yaqin. 26 ham deylik-chi, yo'q, pochinga. Firmaga borsa tashib oldi, 32 million narx aytganmi? 5 million tushib aytyapti. Yo'q. Hop, 30 deymadi, 27 deb yubordi, qaraqla aytyapti, o'zini o'ldirib yubordi. Bo'laradi. Kamini kelishlarda. Lekin bu ikkalasi jup olinganda desa, agar juplab olaman deganga sal osonroq ish bitadi. Lekin moni puli qimmat. Yo, ikkalasini juplab olganga osonroq hal bo'ladi. Nimaki bitta joydan chiqqan ikkalasi hisob baribir ikkita mol olingandan keyin sotish ham ikkalasi sotilsa osonroq sotiladi. Hisob osonroq chiqadi. Navbat endi ikkinchi sigirga, endi bu eng kattasi shu yerda. Buni bo'yi baland, endi 1.45 ta, ozmoz balki pelosidir, balki 45 tur. Endi mol zo'r, o'ta ham yirik mol to'g'risi. Katta mol. Bu yana 650 plus kilosi ham. Kilosi o'zi 650 bo'lsa kerak, katta mol lekin yirik. Yo'g'on mol ekan janob. Bu ham meni qora shvetlardan. Bolasini ko'rsatib, buniki ham dadil. Inasidaqa bo'lar ekan bu ham. Eng kami 20 litr sutga berilaveradi. 23 litr sag'ilyapti mol. 20 litr berilaveradi. 20 litrga eng kami 20 litrga berilaveradi. Mana shu uyog'i baqishiga bog'liq. Bu nechinchi bolasi? Bu ikkinchi bolasi. 8-chi kurakda endi yordi. Yo'q, ha. Hali yetgan yo'q ekan. 8 kurak hali bo'lgan yo'q. Yondagi bolasi ko'rsatdi. Bolasi ham inasiga o'xshagan kuchli mol bo'ladi. Yo'q bolasi ham. Bolasi kuchli. Xonajon. Bugun 5-chi kun hali kindiga qatgan ham yo'q. 5 kunlik bo'lgan. Bolasi. Og'izdan arib hozir 23 litr sut chiqaryapti. Og'izdan mana 5 kun bo'lgan bo'lsa arib 23 litrga hozir shu 5 kunlik ichida chiqqan. Boring mo'llanga o'xshab bir yana 5-6 kundan keyin yana brekda qo'shatdi. Xohlasa 25 tani xotirjam beraveradi mol. Mol kuchli lekin yo'g'onligi yo'g'on. Ularni hamma yo'g'i behech olat. Sag'yasiz tepiyapti, tepish nimaqa nimalari yo'q umuman. Nima xolasi bemalol sog'laveradi? Bemalol, paqqizni qo'yib olib, bemalol sag'laveradi. Bular o'zi ikkalasi firmaga ham ma'qul ekan, yoki uyga baqaman deganga, hissa kattasidan baqaman deganga ma'qul. Ikkita mol baqmaysizlar, bitta ishini sutini beraveradi xolasi. Tutalari ham chiroyliq. 23 ta sog'layapti. Apparatmi, qo'lmi sag'diraveradi? Bemalol sag'diraveradi. Bemalol sag'diraveradi. Bunisini puli necha pul? Bunisini pulini Zohidjon 32 million deyapti. 32. Buni ham yaqin aytdim. Ha, ozmoz. Yo, 31 desa bo'lmaydi. Bo'ldi 31. 31 million kam kelishlardi. Jupga bo'ladigan bo'lsa, xohlasa hozir bu 31 bo'lyapti, nariga 27. Bo'lyapti, shunda 58 bo'lyapti. 58. Jupiga boshqani aytilmaydimi? Yo, kelishlarmi telefon qilsa? Kelishlardi. Telefon qilsa kelishlardi. Endi donaga osalarning baholari aytildi. Bunisi 31, narigisi 27. Juplab ikkalasini, men ham o'zim ham ikkalasini bitta baqaman deganga, xohlasa osonroq, arzonroq yana ham bo'ladi. Dastakalari xohlasa vodiy bo'ylab, har bittasida nahla ichida bor. Kelishsa O'zbekiston bo'ylab jo'nat olaveradi. Bolalari ham dadilib qopti, ko'rsatsa mana o'sha ham o'ta ham kuchli mol bo'ladi. Inasidan ham qolib ketmasa kerak. Inasi ham kuchli ekan. 99 ligida nomi. 99 790 15 12 shu yetadi. Ha, 90 Telegram WhatsApp 99 lik 790 15 12 ga aloqa qilsangiz Telegram WhatsAppda yozsalaringiz javob beriladi. Mollar lekin o'ta ham haligi yo'g'onligi yaxshi baqilgan ekan, etlari ham zo'r ekan. Hozir ochib chiqib yetalab chiroyli qilib nima qilib ko'rsatib beramiz. Beramiz. Navbatdan 3-chi sigirimizga ana shu 1 2 3 deb tanlaverasizlar. Adashmoqchilik bo'lmaydi. 8 kurak. Kurak 8 ta bunisini. 3-chi bolasi. Yondagi 3-chi bolasi. Ha. Hozirgi kunda 14 litr sut beryapti. 12 litr xotirjam. Berilaveradi. Berilaveradi kimga bo'lsa u. Nimasi yo'q. Bolasi ancha dadilib qopti kuni ham. 5 kunlik. Bolasi bor 15 kunlik bor. 15 kunlik. Bolasini ko'rsatsa rangi bunaqa qizil. Ali Eston rangida chiroyligidan qashqasi bor ekan. Qashqasi ham bor, boshqacha ekan. Enasi Qirg'izistondan kelgan bu sigirdi. Qirg'izistonning shvetlaridan 3-chi bolasi kuragi 8 ta. 14 litr sog'layapti. 14 litrga beraveradiz. 14 litr sog'layapti. 12 litr. 12 litr beraveradiz. Qirg'izistondan kelgan tamg'alari ham bor. Buni ham yuvoshliklari nihoyatda behijolat, bunaqa tepish-pepish. Bunaqa yurib ham qo'ymaydi, sarayakka. Ularni bo'ylari 1.35 ta tarovi chiqadi. O'rtadagi chichin o'chiroq bo'lsa ham kerak. Rasa yuvosh jonivar. Sifati zo'r ekan buni ham. Chekatta katta 8 kurak, 8 kurak. Olaman degan odam telefon, Telegramdan kishilarni rasmga olib tashab beraveradi. Qirg'izistondan kelgan sigir shqozlarga mana ko'rdingiz bolasi xunajin chiroyliq. Molni uzunligi ham yaxshi, suvaylari ham katta, yaxshi mol ekan. Mol chiroyliq. Bunisini puli necha pul? Zohidjon 23 million puli. 23. 22 desak bo'ladimi? Sizni
Siz aytib telefon qilsam hali 22 million. 22 million kamini kelishiladi. Kelishiladi. 22 million so'm kam bor. Aloqaga chiqyapsizlar, suti 14 litr sog'ilyapti. Molni sifati zo'r ekan. Qirg'izistondan keyin bolasi ham oyoq qo'li uzun. Turishlari, ko'rinishlari zo'r. Arzon qilib beriladi. Shunaqa lekin shvet olaman deganki, mavoda bu videoda keyinroq ko'rsatilgan bo'ladi lekin. Savaytskilarni, eng zo'rlari ham bo'ladi, to'g'rimi? Tozalari. O'zi asl, bitta aslida savaytdilar, bitami? Savay. Nechinchi bo'lim? Savay 2-chi bo'lim. 2-chi bo'lim. Savay 2-chi bo'lim. Shu savaytski shvet olaman deganlarga kelaverasizlar bemalol, xudo xolasa, qanaqa mol borligini Telegramdan gaplashsalar, bor molni sizlarga tashlaydi, xudo xolasa tashalganda kelib, ustida ko'raman desalar ham yoki jo'natib yuboringlar desalar, xolasa pullarini kelishsalar, endi O'zbekiston bo'lib bo'ladigan bo'lsa, O'zbekiston bo'lib hali olmoqchi bo'lganlarga o'zlari bora olmaydi, pullarini hammasini tashlab bergandan keyin jo'natib oladi. Albatta. Sol uchun video qilasizlar, hamma yo'q aniq qilib pullarni kelishib olgandan keyin shu tanlagan mollaringizni uylaringizga jo'natib oladi. Bu videodan keyin boshqa mol bo'lsa ham xuddi shunaqa qilsalar ham bo'laveradi bemalol. Albatta. Xohlasa lakas tashlab qo'ying desalar ham tashlab qo'yaveradi, mol zo'r. 22 million so'm kamini kelishiladi. Aloqaga chiqyapsizlar, bolasi ham baqbaqali. Kuchli mol bo'ladi ekan lekin. O'zi baq urib qo'yilgan ekan. Bolasi boshqacha ekan, qattachi. Baqbaqali, chiroqli ekan bolasi xonajon. Xohlasa arzon qilib beriladi. 3-chi sigirimiz bu. Navbat endi 4-chi sigirimizga. To'ram Qirg'izistondan kelgan. Qirg'izistondan o'tgan. Buni ham bo'yi baland. Bu ikkalasidan ko'ra balandroq. Naylarga yetib olsa ham kerak bo'ylari. Ozgina osonligining hisobiga nechiroq ko'rinyapti. Buni bolasi ancha dadilib qopdi. Ha, xudo xolasa 40 chiqib qochib qolgan bo'lsa bolasi bora bir 2 oylikmi, 3 oylikmi? Bolasi bor, 2 oy tepasida. Bolasi ham nihoyatda xora. Xonajin ham bolasi mi? Bolasi xonajin. Bolasi xonajin. Bu yaqinda kelgan Qirg'izistonda? Ha, 3-4 kun bo'ldi. Hali charchog'i ham chiqqan yo'q buni. Qirg'izistondan shu turishda kelgan, endi yana adirda yurgan, bu qo'yilgani ham, qo'yilmagani ham bizga hech qiyin, to'g'rimi? Xudo xolasa eng kami 10 litrga berilaveradi. Sutini. Sutini 10 litrga berilaveradi. Bolasi bo'shab ketdi, hozir kelishingiz oldi. Bitta qo'y. Em qo'yibdi. Jonivarlar. Em qo'ygan holatda turibdi, ko'rdingiz. Eng kami 10 litrga beriladi. Kamida 10 taga? Eng kami 10 litrga berilaveradi. Nechinchi bolasi bu? 3-chi bolasi buniki ham. 3-chi bolasi, bolasi xonajon. Tishi yaxshi, kattagi. 8 kurak. Tishi zo'r, 10 litr sut. Endi bu qochib qolgan bo'lsa, xudo xolasa bonusi bor desalar ham bo'laveradi. Uni endi tekshirilmagan anomas ekan. Bu ham nihoyatda zohidjon, sizga ko'rsatib ham beraman hali. O'ta yuvosh. Yuvosh, ha? Ha, to'ro yelinidan ham guvillab tushdi. Oson chiqadimi? Nihoyatda teshiklari katta. Molni tishlatib olaman deganlarga to'g'risi terilgan. Qo'yib qo'ying, zohidjon buni. Yaxshi ekan. Bu atala suti, mana qarang. O'g'iz yo'shaydi ekan. Ha, suti nihoyatda qo'yib jonivar. O'ta ham qo'yib ekan qatta. Haymoq ekan. Puli nech bor bunisin? Bu molimiz buniga 23 million zohidjon. Kam bor. Kamini kelishtirib beramiz, ozmoz xayri bor. 22 desak bo'ladimi? 22.5 deyiz zohidjon. 22.5 kamini kelishiladi. 22.5 deyik. Kamini kelishiladi. Bu ham kichkina mol emas. Ammo bo'yi dor. Kecha charchoq chiqmaganicha. Bo'yi taxminan shu 135 bilan 140 atrofi chiqsa kerak. Endi mol suvaylik, bo'yi dor. Mumkinlasa mundan ham ko'rinib o'chiroq. Mo'yinsa bu ham yaxshigina ekan. Narigilar katta mol. Kamini kelishiladi, aloqaga chiqarasizlar. Bolasi ancha dadilib qo'ygan, bolasiga to'g'risi qo'yib berman. Idirgan ishlatsa ham haligi tayi qo'yib yubor bo'lmaydi, o'zi o't bilan mehmonxona to'g'ri. Enasidan qo'rayga kerak bo'lsa. O'ta qoraligini ko'rib tursan, yeyman deyapti jonavor. Mol suvayligi mana ko'rib tursizlar, yaxshi. Mayda tamg'ali bosilgan. Bunaqalar Qirg'izistonda pechati bor, qulog'ida ham sirg'alardan uni bor ekan. Aloqa chiqdi. Navbat endi 5-chi sigirga. Buni ham hammasini bolasi xonajon ekan-da. Hammasini bolasi xonajon. Bu ham bolasi xonajon. Shved deganlar, bu mesniy ham shved. Mesniy bu. O'zimiz shvedlardan. Mesniy. O'zimiz Qirg'izistonda o'tmagan, o'zimiz shvedlardan bolasi xonajon. Yo'g'onligi buniki ham yaxshi, sifati zo'r. 15 litrga xotirjam. Bellolami 15. 16 litr sut beryapti. Hozir, ha? Ha, hozirgi kunda 16 litr sut beryapti, 15 litr. 15 tagi bellaveradi. Zakonni bellaveradi. 15 litr sut, bolasi xonajon. Nechinchi bolasi bu? 3-chi bolasi bu ham. 3-chisi? Ha, bu ham 8 kurak. Kuragi 8 kurak, yondagi bolasi 3-chisi, bolasi bir haftalik bormi? Bolasi ancha bir haftaga bordi buni bolasi ham. Bir haftalik atrofida. Kindigi bor ekan. Turibdi. Kindigi mana ko'rib tursizlar, kindigi bor. Shu bir hafta atrofida bolasi xonajon, 3-chisi 16 litr sog'ilyapti, 15 taga berilaveradi deyildi. Puli nech pul bunisini? Buni puliga 25 million deyman zohidjon. Kamini kelishiladi. 24 million. 23 ham desachi. Bo'ldi,
23,5 million. Zohidjon, siz kanalingizdan telefon qilishadigan bo'lsa, kamini kelishiladi. Kelishtirib beramiz. 23 million 500 ming so'm kam bor, dastaklari bor. Aloqasi qo'yasizlar. Endi hozir biz donaga aytildi. 2 tolaman, 3 tolaman deganga sal ko'proq o'tib beriladi. Albatta, yo'lida qilib beriladi. Yo'lda qilib beriladi. Hammasini bolalari xonaji, 3-chi bolalari beda hozir deyarli hammasi 3-chi bolasi. Kim o' 2-chi bolasi deydi? Shu 2-chi bolasi deydi. Qolgani hammasi 3-chi bolalari, kuraklari 8 kurak. Endi bo'lyapti degani, bo'lgani 8-chi kuraklar chiqyapti. Bo'lyapti. Bolalari ko'p tursa, bolalari ham shved, enalari ham shved olaman deganlar. Sutlari hammasiniki kamida 10 talik, 10-chi, 4-chisigadagi bo'lsa 14 litr, 16 litr, 23 litr, shuna dedim. 23 litr, 22 litr, mana o'si. Bu 15 litr suti bor. Shunaqa sigir olaman deganlarga videoni podlistga qilib qo'ysalaring, xudo xolasa qanday shuruq aka ko'la yordam bo'ladi. Manzilimiz Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani, Savay 2-chi bo'limda. Aloqa chiqasizlar, doim bo'ladi. 99 lik 790 15 15 12 ga aloqa chiqasizlar. Shu nomlarni xudo xolasa qilib qo'ysalaring, shunaqa sigirlar pastayani doim bo'ladi. Endi yuz tushlarni ko'ramiz. Yuz tushlarni ko'ramiz. Ko'rsatamiz. Mana birdan boshladik. Yuz tushini ko'rib olsak, tashqarida aniq ko'rib olinadi. Mo'g'ol yo'g'onligini ko'rib olasizlar mo'g'ol. Mana katta mo'g'ol jonivor bor. Yo'g'on bor lekin. Idishlar endi u bir mahalgisi ham emas. Shu yarim mahal endi o'tgan idishi. Soat 3:30 hisoblanglar. Uzoq 3:30 bo'ldi shekilli. Lekin 4 bo'lgan yo'q edi. Aniq. Shu 3 soat, 4 soat borsa o'xshaydi. Mo'g'ol yetib olish balanda ekan. Yuz tushlari ham zo'r. Qolasi ham dadilib qolgan. Qolasi ham ko'p tushlar rangi chiroyli. Duxlar sarzon qilib beriladi. Uylaringi tanlasalaring shu birni beshikka yo'ntib olinadi. Aloqa chiqasizlar. Tushligidan katta mo'g'ollaman deganlarga. Bormi desa bor deydigan bo'ldi. Mana shunaqa. İşte. Xonadonga ham bo'laveradi. Ha, firma bobidan olaman deganlarga shu ikkala katta mo'llar rasa tushadi. Xolasi sutni ham hali bu bollar yangi. Yaxshini qo'shsa kerak. Xudo xolasa yana sut qo'shiladi bu. Qo'shiladi. Hozir kam 15 ta berilyapti bu. Mol zo'r ekan, yirik mol ekan. Ikkalasini juplab olaman deganing ma'qul edi, xolasa bo'lsa kerak. Hamma yo'g'i kelishgan jonivor. Arzon qilib bela telefon qilaverasizlar. Mana ikkinchi sigirimiz apchitdik. Hozirgina jupini eng kuchligidan olaman deganlar, mol kattaligi o'tsa, o'ta ham katta jonivor. Yirik mol. Kuchli mol. Bozorda ham to'g'risi chiqqandan chimcha moldan to'g'risi baland turishi kam chiqadi. Bol katta. Yo'g'onligi, kattaligi katta, rostdan ham zo'r mol, kuchli jonivor. Yetib olishi ham shunga yarasha baquvvat, yaxshi baqilgan ekan. Kech payt bir sag'imi 11 ta, 11 ham 12 tagacha yetib beradi. Bir sag'ilganda. Xolasi mana bir sog'ilganda shu 10 tadan oshiq sog'ilyapti. Bir kunligini aytildi. 23 litr sog'ilyapti. Mol zo'r. Hali bolasi 5 kunlik. 5 kunda shuncha sog'ilyapgan bo'lsa, xolasi lekin hozir bor aytilyapti, lekin qo'shib olib ana qilish bo'lmayapti deydi. Nimaki bu molga kimdir 30 ta ham deb yuboradigan bo'lishi mumkin. Hozir shu 5 kunlik bo'ldi. Lekin hozir 30 ta beradi, hozir emas lekin. Hozir endi 3-4 10 kundan keyin, 20 kundan keyin. Yaxshi baqsa zo'r qilib balki berardi. Bolasini ham nihoyatda sigir qiladigan. Mashta. Hozir lekin 5 kunlik bo'lgan bo'lsa, hozir 23 ta berayotgan bo'lsa, ajoymas. Jag'i tutsagan bo'lsa, 27, 28 taga chiqib qolsa, xolasa. Mol zo'r. Aloqa chiqasizlar. Pullar aytildi. Ayoqlari qata yo'q, sog'. Bolasi ham ancha dadilib qopdi. Bolasi ham kuchli. O'ta ham kuchli mol bo'ladi. Ko'rdingizlar, katta mol bo'ladi bolasi ham jonivorda, oyoq quvli, baquvvatligi. Baquvvat. Telefon qilaverasizlar. Mana, bu yoshimiz oqdi. Bemalol ekan, qayda bo'lsa? Bemalol. Qayda bo'lsa sog'ilaveradigan. Qanday turadi janvarlar? Mungalin janov chiroyli. Telefon qilaverasizlar, ikkalasini. Asa juplab olaman deganga mana boshida sifatlari ham bir-biridan qolishmaydi, ko'rinishlari. Juplab yetalab beraman. Ko'zingizni olib tursangiz. Ko'rinishlarni yomon ko'rib beling. Yomon ko'rganda aniqroq bo'ladi. Jana qara urush yormasa ham kerak. Urush yormasa ham. Urush yormaydi ham xolasa. Aloqa chiqasizlar, mollar turishlari, sifatlari ko'p tushlar boshqacha. Telefon qilaverasizlar, arzon qilib beriladi. Kuchligidan deganlarga, kuchliklaridan. Ozmos mo baland ekan u, endi baribir yetib olishib birdan qolishmaydi degan semizligi. Yeslari ham, mollari. Yuzturishlari ham zo'r. Kestemas. Uchinchi shvetimizni apchitdik. Uni ham rangi toza jonivor, chiroyli. Men hozirgilardan kichinroq, ro'zro bobrog'idan deganlarga, bu ham katta mol, lekin hozirgilardan ko'ra kichinroq. Xolasa sifati, ko'rinishlari zo'r. Qirg'izistondan o'tgan shvet olaman deganlarga,
Üçüncüsü yirmi kısımda kemiyor. Yani yelinde olayım herkese dostlar. Çoğla var gene yelinde olayım. Yakşı baksa. Mal bu yem yoğun. Arkalar yem kegen. Ali kerofkeler yem joyda. Onu eğer de oğazı bu torusu ortaça bakılgende şuncalı durup çekildi. Yakşı bakamadı yandan kolu şüphesi bu yeniyem közü taşlanıp. Bu yoğunlaş uğradı yon. Süveliyem oraya gen torusu. Ayak kolu bakı otlu ki bu yem kolu şüphesi. Bakı otlu ki anca bakı otlu ki. Canı var. Yakşım ola gen. Telefon kurulası da gelişilerde. Diyan behici ola. Sağa siz ne makalıyorsan diyeyim. Oturup sakla ola. Değil mi ola? Değil mi ola? Ha. Canı var. Turşuna kalıyla. Göstermezsin çıralı. Rengi tazası da olamam. Kastandan giyende olamam. Bolası bana uruğu da olamam diye geldi. Bolası yine başkaca. Bak bak Ali. Bak bir çöp şöylesi ayıtı bir satıladı bize. Aha. Burada orantının pulunu alıştı gerek yok zaten. Kişo basa kişo değil adı. Kişo basa kişo değil adı. O diyem salıp sakal ediyormuşsa o diyem salıp sakalar deyip aytıladı. Bor aytıladı. Bor aytıladı. Doğrusu akılardım yani anca tanıyman. Ne dese bulardı. YouTube kemen bazen çıkarıp kemosu. Lekin bazarda yakışına kası girdi. Doğayım bulardı akılardı. Doğulası kilişip. Hani orantılmazdan. Ülerizgi 5 kez 7 zibirlerdi. Razı çileyi bilen doğulası. Ülerizgi doğayım. Kilin top barışı yani hem yolu da verirlerdi. Telefon kılır aslında. Uzada turuk, uzada turuk. Geliştirip arzan kılıp belirledi. Telefon kılır aslında. Mollar leken yakışı mı bu yani? Yakışı ki. Görüken bu. Yoklar sonra törün sigirimiz. Törün sigirimiz yemiş işte şu lankörü olsak. Bu ne en poygen değil de? He bu en poygen. Bolası yani anca dağdırlarken çıkardı görme geldik. Uzun molaken bolası anca. Kattama olaken. Uzun kattama olaken. Onlardan konuşmayız. Kattama olaken ha. Onlardan konuşmayız. Bu yem süveli mol. Kattama olan doğrusu. Bu yem yumuş canı ver. Turşuna karay. Yönü var. Emal oluyor, ben değil mi? Hadi bu sağ olur kendi. Götürsüler. Koyu olduk. Arkam size belli de Türkiye'nin cahide götürsüler. Ne oldu? Sağa mendeyse yuvaş yine durur da kendi canına bak. Yönelişi zor. Bu da kayma oluyor bu canı var. Ha, ama sütunu gördük. Hele sağa gördü. Başı da şunu. Bu da hem kaymağa köp yok şey canı var. Yüştürsüleri, görünüşleri, bunu iki hem yakışı. Hani o kadar çıkarsınlar. Bu törün sigirimiz. Şimdi bu ise mabada konuda gümanı buluşu mümkün. Çünkü bu arası anca dedil. Kırsızlandı sigirleri. 40 inçide koça diyeyim mal buladı. Diğerli 80 faizi koçup oladı 40 inçide. Ne olursa şuna kalsın. İçin bu geldi, ispatı. Ha, için bu tıpaptı. İçin de tıpaptı. İçin bu tıpaptı. İçin bu tıpaptı. İçin bu tıpaptı. Hala o kadar çıkarsınlar. Ne olursa yürütüşleri, görünüşleri zor. Süveliyim onu. Lekin şivet buyum. Şimdi yuvanı bu arada yaptırıp. Dolayısıyla boğa çıkıp oladı deyip ümit kıyırlarına yakışı var hentdeki sigir. Güçlüyüm o. Yüz tuşları. Anak gözetip kutsak yüz tuşları, görünüşleri yakışı. Uzun mu leken bu ya mı? Uzun. Bayağı kolu hem özü hem uzun leken. Zor. Avrupa'ya çıkış alsın yolu da kılıp veremez. Ağzından kılıp veriler de. Dolayısıyla gelişlerdi. 99'lu 700'ü. 790. 15 12'ye telefon kılıp orasıyla. Telegram, WhatsApp, Yonsan'a cevap verilerdi. Törençisi gir deselerini, şu kubalatçı kattı deselerini, şu bittersini bolatçı kattı. Şunu daha doğal ise yetiz verirler, pullar aytıldı. Beşinci sigirimiz açtı ki, beşinci sigirimizi hem yoğunluğunu görüp belik. Bu hem yoğun mu olayken ilk, güçlü mu olayken canavar. Üstü hem 16'da verilebildim. 16'da sağlı yaptı, bolası bunu kim şu bir haptarlı bugün, hal bolası yenge. Bu yem süt normal eken can oğlum. Üçüncü bolası süt köpüden de geldi ki. Bolası bana bu neymiş düşün kürü olsak. Çıkıyor orada. Bolası bana görünüşleri, yüz duruşları. Bolası niye bana görünüşleri kürü olsalar. Alaka açık olasılar bana beşinci sigirimiz. Süt köpüden de geldi ki. Süt köp. Yeti varsa bunu kim yoğunluğun yoğun eken canı var. Elinde olayın kürüp olsun. Bu ne elinleri. Çoğalık. Asan çıkadı he? Ne hattı soru? Yoğun mu leken bu ya? Eskimikte sakıp kaladı sakkan olan. İndirip ol diye koyadı bolasın mısın? Hazırlatıp sakı ol oradı. Sağ ol oradı. Telefon kuru aslında bana 5 yada 8 yada 3 tuşlarını görüp olduk. Yani sağ veremiz az yana zamanı. Sağ olışlarını, napollarını görüp olsak. Telefon kuru aslında bana.
Sigirlar daxolasa 5-lasini bitirib-bitirib, ozgina-ozgina solib beramiz, napollarini ko'rib yuramiz. Yuvoshligini qanday tushadi paqirga ko'rib olasiz. Daxolasa mana sog'ishdi, ozmas sog'ishdan ko'rib beramiz napollarini. Napollarni ko'rib olsak, nari tomoni oldi sog'ilyapti. Tomoni sog'ildi mana. Yelalari yumshoq. Qozon chiqadi. Napollar chiqadi, ha. Sag'inlar nihoyatda zo'r. Bu 5-inchisi ham bormi? Ha, 5-inchisi ham bor. 5-inchisi ham bor. 5-inchisi turdi bo'lib. U ham chiqdi. Zapaskasi bu, mana. Bundan ham chiqaradi. Bo'zakasini qo'yib qo'ysa bo'laradi, o'xshab. Bo'laradi. Dollar to'rlasa ham yaxshi chiqadi ekan, napollari. To'rlar ham zo'r, 5. 5 ham zo'r. 5 ham napollari chiqishlari, ko'rinishlari yaxshi dollar. Mana uzoqdan ko'rinishi, molni yuvoshligi. Napollari ko'rib turibsizlar yaxshi ekan, jonivorda ko'rinishi yaxshi. Aloqaga chiqasizlar mana, birinchi sigirimiz yuvoshligi ham, yurishlari ham, sog'lishlari ham hamma yo'q joyda ekan. Ha, suti ham qo'y, unaqa suyuq emas, zo'qcha. Ashan suti ham yaxshi ekan. Ha, sutlari yaxshi qo'yuqliklari. Yaxshi ekan. Kelsin idroq hozir. Telefon qilib rostlar mana birinchi sigirimiz yuvoshligi. Bolasi ham, enasi ham kuchligidan deganlarga navbat 2-ga. Endi eng kuchligi shu jonivorda, u ham boshqacha mol. Bolasi ham enasidan kam bo'lmasa kerak. Mana ikkinchisi. Mana bosyapman buni yelinini. Ha. Ha, ikkinchisi ekan. Ha, kuchli o'ziga yarasha ekan napollar. O'ziga yarasha. Nahayatligi. Ha. Ko'rinchilari. Napollar o'ta ham kuchli ekan. O'ziga o'xshab kuchliligi ham napollari ham zo'r ekan. Uzoqdan ko'rinishini ko'rsizlar mana. O'ta ham dahshat. Va zo'r ekan. Haqiqiy napol eng zo'ridan olaman deganlarga, molni suti ham ko'p. Napol ham shunga yarasha kuchli. Uzoqdan ko'rinishi ham. Ya'ni bu mollar katta mollar, ko'p turlar. Katta mol biragi mol kerak bo'lsa, kichkina moldan yuvosh bo'ladi. Beg'am bo'ladi. Bekariga katta emas bular. Shu beg'amligining hisobiga katta bo'ladi jonivorlar. Sut ham. Uni ham yaxshi ekan. Yaxshi sutlari qo'yiligi yaxshi ekan. Endi og'izdan ajratildi bu jonivor. Og'izdan ajragan yaqinda mana to'xlasi napollar ham, sutlari ham zo'r ekan, uzunligi ham uzun. Telefon qila olasizlar, navbat 3-chi sigirga. Uni ham idirib solib beramiz. Yeyishi zo'r ekan uni. Yeyishi bolasi juda ham narsa ochadi. To'rni boshladi mana to'rni sigir. Bu ham yumshoq yellar. Yaxshi ham, oson chiqyapti. To'rlasini ko'rib turibsiz buni ham. To'rlasini napollari bir xilligi yaxshi ekan, uzoqdan ko'rinishini ko'rib tursizlar, uzoqdan ko'rinishi ham yaxshi. Yaxshi ekan. Kavush qaytarib turibdi mana. Mol og'iz izvachkasi turib ko'p tursa e'tibor bersizlar, mol yuvoshligidan, sog'lomligidan dalolat. Kavush qaytarib turganlik mol yaxshi ekan, sog'lomlari ham. Taqirga ham to'g'ri tushadi, teshiklari ham zo'r. Yaxshi ekan. Telefon qilib olasizlar, u dog'lasi 3-chi sigirdi. Qiziqqanlarga u ham yaxshi ekan. Sog'lishlari ham joyida. Joyida ekan. Ha, suti. Uni ham yaxshi. Yaxshi suti. Jonavor cholaki, navbat endi 4-ga. Endi buni ham idirgan ishlatsa ham keyin tayyor qo'yib yubor bo'lmaydi-a buni? Yo'q, yo'q. Qo'yib yuborsa tishlab qo'yadi. Sut kerak emas bunga. Yo'q, faqat idirganini, oson sog'ish uchun idirgan ishlatsalar ham yetadi. Keyin tayyor qo'yib yuborsa ham to'g'risi sutda qolmagandan keyin tishlab qo'yadi bu. Bolasi lekin ancha uzun bo'ladi, kattaroq bo'ladi ekan bolasi. Yenasiga o'xshagan sigir bo'ladi. Shunaqa kattaroq bo'ladi ekan. Keyin o'ta ham qora ekan. Bunga umuman sut chatmasiga ancha-muncha katta mollar ham ko'p yeydi ekan, to'g'risi. O'raligi zo'r ekan. Sog'ishni boshladik mana. Teshiklar rosa katta buni ham. Em qo'yibdi-da jon. Oma nima desa bo'ladi? Bitta qo'yib em qo'yibdi ona. Rostdan ham ancha-muncha sigirdi, sutidan qo'yiq ekan shu molni suti to'g'risi. Men bilishimcha eng qo'yiq shu bo'lsa kerak shu. Mashta. Boshqacha tushyapti-da suti. Qo'yiq o'zi o'xshaydi. O'zi ham ancha-muncha sigirdi, o'zi ham shunaqa chiqmasa kerak. Sop-sariq boshqacha. Mana endi borini bo'lsa, hali empoygan holatda ko'rib turibsizlar buni hozir. Sog'lishlarini ko'rdinglar. 10 taga beriladi. Arzon qilib beriladi, mol zo'r, lekin parvarishni yaxshi qilaman degan odamga ajoyib emas. Ash 10 tadan oshirib olsa xursand bo'lib, mazza qilib sog'ib yesa, qonidagi qochib qolgan bo'lsa, undan ham xohlasa xursand ko'proq bo'lasiz. Aloqaga chiqib olasiz. Navbat endi 5-inchi sigirga. Yaxshi qaytarib turibdi. Uni ham xudosi idirib, sog'lishlarini ko'ramiz. Bolasi uniki ham, enasiga o'xshagan to'ni chiroqli bo'ladi ekan.
Yani var. Onu doğa gen bolasın. Sağlışların 5. yıl sağlışı başladık. Napolyon bunu yakıp koydu. Nerede bana 6 sağlı yaptı. Bütün orkası sağlı yaptı şimdi. Nerede bana başlandı. Oldu orka nerede bana sağlı yaptı. Yumuşak yıldırlar. O son çıkadı. Ha, rasa yumuşak. Mana to'ralasining sutchuklari bir xil uzoqdan ko'rinishini ko'rsalar, uzoqdan ko'rinishi mana yosh qaytarib turibdi jonivorni. Napollari to'ralasining sutchuklari. O'ta yumshoq. Oson sog'iladi, xolasa. Aloqa chiqmasla mana 5-inchi sigirimiz. Sutni 16 litr sog'layapti, 15 tagi berilaveradi endi. Yosh qaytarib turib, bolasi yangi. Bolasi emnasi. Yumshoq, so'rov yo'llari ham. Mana hammasini sog'ilgan sutlarni ko'rsatdi mana. Napollari ko'rinishlarini ko'rsatib bo'ldik. Arzon qilib beriladi, telefon qilaverasizlar. Shunga o'xshagan sizga olaman, shved olaman deganlarga videoni podlitsa qilib qo'ysinlar, aka uka qandaylar yordam bo'ladi. Keyinroq ko'rsatiladigan ham bo'ladi. 99lik 790 15 12 ga aloqa qilsangizlar, Telegram, WhatsApp'dan yozsalaringiz ham javob beriladi. Telefon qilsangiz ham xohlasa javob beriladi. Doim bo'ladi. Yelaman deganlar lakastasha beraveradi. Xohlasa aka uka qandaylar videoni podlitsa qilib qo'ysinlar, axtarganlarga yordam bo'ladi. Shu yaqin atrofda bo'lsa, uylaringiz xohlasa kelib, ustida ko'rib, gaplashsalaringiz ham xohlasa. O'zimizni Qo'rg'on tepa rayonidan bo'lsa, bemalol. Kelib, mashinada sag'ib, ko'rib, bemalol. Sinashga nima qilib beriladi? Beriladi. O'zimizni rayonga. Sinashga ham beriladi shu atrofda tanishmishlar. O'rtaga bo'lsa, o'zlar biladi meni. Bozorda hamma taniydi. Taniydi. O'zimiz rayonda bo'lsa, hamma taniydi. Behijolat. Aloqaga chiqish orzusi bittadan like bosib qo'yishsin. Rahmat aka sizga ham. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Uylaringizga tanlagan sigirlaringiz beshikka yetib borsin, olganga sotganga Alloh baraka bersin. Uylaringizga arzon bo'lib, xohlasa borsin. Sutlarini ko'paytirib, ko'p sog'ib, xursand bo'lib, pokiza sutlar sog'ib chorasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Aka-uka qanday shular videoni podlitsa qilib qo'yasizlar, xohlasa shved olaman deganlarga ma'qul keladigan sifatlari, e'tiborlari baland ekan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.